O'rtoqlar, bozorga keldik. Bu yerda eng xor, eng prostoy mashina Mitsubishi Lancer bo'lar ekan. Mana bunaqa. Ko'rgan bo'lsanglar, shu yoshligimizdagi orzu bo'lardi. Need for Speed'da chiqardi. Shu mashina bu yerda takoy tipi Matizi, bularning Matizi ekan. Taksida ham shu mana bunaqa joylarda ham yotadi mana. Lekin bir paytlar men ham orzu qilganman shu mashinani. Hamma yoqda bor lekin, hamma yoqda bor. To'g'ri, sport emas, evolution emas, lekin Mitsubishi Lancer. Essiz. Honda Civic o'rtoqlar, yana bitta. Civic'lar ko'p ekan bu yerda. Yoshligimizda Need for Speed'da chiqqan Civic'larda. O'rtoqlar, Arabistonda Damas. Koreyskidamiz. O'rtoqlar, Misrdaman. Endi ozgina Instagramimga mos bitta kontent qilmasam bo'lmaydi. Gostinitsadan hali uzoq chiqishga ulgurmadim, o'zgacha keldim. Endi chiqamiz ko'chaga. Mana bu yerda bizning mehmonxonani prokati bor ekan. $5 dan bunaqa mashinalar bor ekan. Hyundai, Lanos, Citroen. Bunaqa Citroen bor ekan, bu yerda Nissan. Narx $5 dan bittasi. Qaysi bir egaligini so'raman o'tirganim yo'q. Menimcha mana bu ikkitasiga bo'lsa kerak. Mashina yo'q, bitta yaxshi mashina yo'q. Даже svetofor ham yo'q. Endi shaharga borib ko'rish kerak. Bu yerlarda ko'rmadim-da yaxshi mashina, lekin Toyota juda ham ko'p ekan. Ko'chaga endi chiqamiz, xudo xolasa yaxshiroq kontentlardan tashlab turamiz. O'rtoqlar, mana Skoda adashmasam, emblemas sug'urib olingan ekan. Lekin diski zo'r turgan. Takoy BBSmidi, shunaqa edi adashmasam. Bu yerda mana boshqa mehmonxona, mana bu yonida prokatga mashinalar qo'yib qo'yilgan. Hyundai, Avante, Hyundai, nima deyman bu? Voy, Chevrolet Lanos. Hyundai edi, adashmasam bu. Skoda. Men bilmayman nima mashina. Skoda Octavia ekan. Mashinalar takoy eski mashinalar qilmasam. Mana bu yerda Golf turibdi, Volkswagen GT. Bitta takoy stoyishi mashinalardan bittasi mana shu bo'lsa kerak. Mana bu yerda plastik ham bor ekan. Nexia 3 haydaydiganlarni diqqatiga. Mana bu. Hozir mana ko'ramiz nimaligini, nima mashinaligini hozir ko'ramiz. Mana mashina haydab yuribsizlar hozir. Rostakasm nomini ko'ramiz. Aveo Chevrolet. Bir 2005-yil bo'lsa kerak. Hozir bizda 2022-yillik ham bor. Hop. Peugeot. Здравствуйте. Mana yoqda Civic bor ekan, Honda Civic. Yes, Uzbek. Shasha minutku. Arablar ezib orar ekan bor. Honda Civic. Need for Speed'da chiqqan undergroundda. Honda Civic, mana bu Kia Soul. YouTube'da obzorimiz bor edi bunga.
Bu eski model. Mana bu yana Skoda. Xullas, bu yerda mashinalar hammasi o'lik. Svetoforlar yo'q.